grill, nigga, keeping it hot. Now watch it spread all through the hood, I'm back controlling the block. Get fresh off the grill, nigga, keeping it hot. Now watch it spread all through the hood, I'm back controlling the block. Get fresh off the grill, get fresh off the grill. Okey, yaxshimisiz? Siz o'sha Obid xo'jamisiz? Okey, dizingiz ustozi. Okey, men sizni YouTube'dagi darslaringizdan Ay, gapira qo. Action. Marhamat azizlar, endi esa oyoq qo'y. Assalomu alaykum azizlar, mana sizlar bori. Ishonmaysizlar bunga? Ishonmaysizlar. Ishonmaysizlar, biz просто hammasini YouTube uchun qilamiz, qo'shishingiz kerak bizga. Biz o'zi ansambl asosimiz, biz sizlar anlomiz, ishonmaysizlar. Da, o'tdi. Mana shu bor. Voy bo'y. Qo'shing qo'yib olasiz. Mana shu o'zi ansambl asosi. Просто хаос интимас Video яш чичун. Тага сүлүчүн. Сүлүчүн. Өртөлө. Өзбекстан үчүн, лизинг үчүн. Басаңыз.